Hammaga xayrli kech desam ham bo'ladi. Biz kelib qoldik. Hozir ichamiz. Sizlarga aytmagan gaplarim bo'lsa, birato'la aytib o'tib ketaman. Xolos maza qilib aylandik. Biz o'tda kechgacha qilmoqchi edik. Lekin yoqqa aytdim-ku, ayam 3ta o'rtog'i, ular ham aylab yubordi, biz ham aylab yubordik. O'tda pichirlab gapirganman, chunki yonimda odam yuradi, bilasizlar. Odam yursa gapirishga yonaman. Keyin o'sha bitta xolamni eri nochga borish kerak ekan. Shunga soat 4lardan yo'lga chiqdik. Hozir kelib qoldik. Sizlarga aytmagan gapim, aytmoqchi bo'lgan gapim dedim-ku, o'shani aytaman. Hali Andijonga borgan videomiz ham joylamaganman. Vaqtim bo'lmayapti. Shu oxirgi kunlar bilasizlar, hamma fanlardan test bo'ladi. Shunga iloji boricha 100% tayyorlanib bormayapman. Endi kitoblarni o'qib chiqyapman, harakat qilyapman. Shuning uchun o'qish bilan bo'lib qolyapman. Hozir sizlar bilan ko'ksib gaplashamiz. Chunki buni yarmini men yeb qo'ymaganman. Yarmini ayam ekan. Men ham shuni ham hozir oxirgacha yemayman. Aytmagan gaplarim desam, hozir aytaman. Sizlarga hech qachon bu gapni aytmaganman. Men video boshlaganimga 1 yil bo'ldi. Video debman. 1 yildan beri video olayotganim yo'q. Vlog yuritishni boshlaganimga 1 yil bo'ldi. Shunga nima deydi? Undan boshlashimdan 3-4 oy oldin men vashiyatda hozir sal etim o'jayapti, shuning uchun kiyib oldim. Bilmasam, negadir etim o'jayapti. Keyin shunga o'sha payt ozgina mayli, sizlar meni haqiqiy obunachimisizlar, haqiqatda aytaman. O'sha vlog boshlaganimga 1 yil bo'lsa, undan 2-3 oy oldin bo'lsa, deyarli 1,5 yil oldin deylik. 1,5 oldin men ozg'in qiz edim. O'sha paytda 26 kilo edim. Ya'ni shunda 11,5 yosh bo'laman, ishqim. Shu paytda 26 kilo edim, 11,5 yosh qiz. Hozir meni ukam даже 11 ga kiradi bu yil. Yo'q. 11 ga kiradi, lekin 31 kilomi shunaqa. O'sha payt men 26 kilo edim. Keyin oldin men почти xamirli ovqatni yemasdim, chunki payt menga xamirli ovqatlar umuman yoqmasdi. Keyin xamirli ovqatlar yoqqan, bir xillar bo'ladi. Katta bo'lguncha bu narsa yoqmaydi, lekin keyin yoqib qoladi. O'shaning uchun menga keyin yoqqan, keyin yeganman, keyin xamirli ovqatdan semirib ketganman. Ya'ni hozir vesimni ayta olmayman. 30 dan salgina oshiq. 30 shu 30-35 oralig'ida. Shunga keyin qaranglar qancha semirib ketganman 1,5 yilda. Men unaqa umuman vez sig'masdim. Yig'sam borganda 1 yilda 1 kilo yig'ardim. Qaranglar. Men hozir qancha semirgan bo'laman? 5-6 kilodan oshiqroq semirib ketganman-da. Keyin shunga hozir negadir yana ozishni boshladim. Sababi negadir ko'p ovqat yemayapman. O'sha qornim to'yib qolyapti. Mana masalan, mana shuni ham yemayman debman-ku. Yarmini ham yegan, shuni ham yarmini yeyman. Даже bu xamir ovqat bo'lmasa ham, bu adashmasam Makka nonidan tayyorlanadi deb eshitganman. Oddiy undan emas.
shunga umuman semirtirmaydi. Lekin anavi nima deydi, shuni ham yarim ishqib shunaqa oxirgi kunlarda umuman ko'p ovqat yemayapman-da. Даже nima deydi, masalan shuni icha olardim. Hozir buni icha olmayman barini. Shunga yana oshladim. Bu yaxshi natija. Va bu men oshga nima qanaqadir kokteyl ichayotganim yo'q. Nimadir qilayotganim yo'q. Hozir уже 1 kilo vес tashadim. Уже necha kunda deylar? Shu 3-4 kun ichida 1 kilo vес tashadim. Shu sababda ko'p ovqat yemayotganim sababli. Xavotir olmanglar, bu o'ng qo'lim. Va xavotir olmanglar, bismillah dedim ichimda. Qaranglar, ana oldinda o'tirib keldim-da men. Ayam orqada ukamga qorni to'g'izadi-yu, shunga orqaga o'tirib keldi. Quyosh menga tushdi-da. Bunda qaranglar, qo'llarim, yuzlarim qaranglar, negr basharaga o'xshab qorayib ketdim-ey. Bitta toqqa borguncha shuncha qoraydim, asab bor-ku. Menga qarash yoqmaydi. Nima qaranglar, shuncha ham qorayadimi odam? Bitta toqqa borganimga. Ishqib. Yana bitta aytadigan gapim bo'lsa, anchadan beri video olyapman, lekin yoqqa suhbat qilmayapmiz. Shuning uchun aytaman. Men o'zim oldin ko'ks yemasdim. Umuman ayamim ishxonasiga gimnastikaga borganman-da. Birda keyin ko'ks yeganman. U ko'ksi menga umuman yoqmagan. Bitta kafeda bo'lgan, nomini eslolmayman. Umuman yoqmagan. Keyin men ko'ksini yomon ko'rib qolganman-da. Hozir ham qaysidir kafedan oldimmi, magazindan oldimmi bilmayman. Yo'lda to'xtaganimizda men uxlab qolgan ekanman. Kelganimizda turdim. Shunga olibdi. Buni ta'mi ishoninglar, vashshi zo'r ekan, menga yoqdi. Yana bitta aytadigan gapim. Bilasizlar, u birda Pinchazep asmar qilgandim-ku. 25-martda. O'shanda cho'pni ushlashni deyarli umuman bilmaganman. Cho'pni ushlashdan ancha o'rganib qoldim. Endi biror joyda o'rganmayapman, yig'ilib o'rganib qoldim. Lekin har kuni ham cho'pda yeyman, chunki hamma ovqat ham cho'pda yeydigan ovqat bo'lmaydi-ku. Shunaqa ko'ksi, masalan, lag'mon, yana nimadirlar shunaqa. Ba'zida makaronni ham cho'pda yegim kelib qoladi. Ishqib shunaqa cho'pda yeydigan narsalarni yorib o'rganib ketdim. Ishoninglar, qornim to'yib qolyapti. Aytaman, ko'p ovqat yeyman. Negadir xamir ovqatlar deyarli umuman yemayapman shu 2-3 kun ichida. Deyarli umuman demayapman, deyarli umuman. Oshqozonimga sal og'ir bo'tyapti. Uncha xamir ovqat yemay qo'yganimda oshqozonim o'rganib qoldi o'xshaydi. Hozir shu emas, o'zi prosta
rost yemay qo'yganman. Ishi bor-ku. Men yoqtirgan narsa bu kunjut sepilgan. Ko'rinyapti degan umiddaman, u menimcha ko'rinmadi, yo'qolmaydi. Kunjut sepilgan ichiga. Qovurilgan kunjut. Qovurilgan ham kunjut bo'ladimi deydi ba'zilar, endi bilmagan. Bunaqa sedana короче, somsani ustiga qiladigan sedanalar qovurilgan sedana deyiladi. Keyin sedana qovurilmagan, bu yog'ga o'xshagan nimadir. Xullas, shunaqa gaplar. Bilmayman nimaga. Shu kunda shunaqa o'zgarishlar bo'ldi. Lekin bu o'zgarishlar menga yoqayapti. Boshqa yo'lda qornim to'lib ketdi. Xullas, menimcha hamma gap aytdim. Agar olsam video olaman, bo'lmasam hammaga xayr.